Assalomu alaykum, takoy bo'lgan arzorni bira bo'ladi. Emas, ata bo'ladi. Mashinamiz arzormi? To'g'ri. Ikkalamiz bir-birimizni arzorimizni qilamiz. Go, ko'tar. Am sumkadan boshlaymiz. Sumkanchi nimalar bor? Atir bor, savash. Cho'mil, cho'mil. Qog'oz nima? Yozasanmi? Voy, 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 jonimni kirishini qaraman, pitsami? 18 yarim yosh. O'g'irin. Bagajdan kamaragan 23900 so'mga olingan Bekbaraka Abu Saxiylarning orasidagi oraladan olingan. Bekbaraka nima? Bekbaraka. Bahor keldi. O'shaning uchun mana qushlarga dom prada yotsa deb yozib qo'yib sotib o'ramiz. Ikkita laylak sig'adi bemalol. Hasan eti Hasan. Hasan eti Hasan. Nu, pagnali. Shahri hech oyog'i onangdan so'kkan. Uchini hech ikkinchi kurs qo'zg'alganini ko'rganmisizlar? Shunaqa sen bo'ladimi? Mana o'z mana bu 3-chi kursda ham keta qoladi bu. Og'ayni Amerikada maktab yongandi. Tom, Tom, o'xshab o'tdi. Bilaman, bilaman. Men suv olib kelaman. Men bajarmay bilib o'qiraman. Rossiyada. Tashqi. Ha, shaxmat. Stol deylish. Metalon ko'pli. O'xshab o'tdi. Yonorsun. O'zbekchada gapiryapsan, ruschada gapirgin, boraman. Sanga til muhimmi, yuruvchilar? Muhim. Rossiyada ruscha gapir. O'zimizda. Refexnika Kuda, kuda shoshyapsan, bratchka. Maktab yonyapti. Yonsin, mazza. Ilor bilan madi kul bo'lib ketdi. Qaysi madi? Ana sunnichi. Voy, yonursin, sazg'amaydi. Go'shqi chiqyapti. Go'shqi emas u. Rus tili o'qituvchingni qidi. Ingliz tili ustoz qani? Ana, opangni olib chiqib qo'yganman. Ha, yo'g'i. Ha. Direktor bilan sand direktor qolib ketdi ichkarida. Bu ham kamillarga. Nega? O'zining kuchi bilan chiqsin. Nima? Biz imtihon topshirayotganda o'zlaring kuchingni baholasandirmidi? Ha? Olovdan ham o'zlarini kuchi bilan chiqsin. Undan ko'ra yur, kontr bosamiz.